Assalomu alaykum. アッサラームアレイクン。私たちはウズベキスタンのテルメズのマシュラ病院でトレーニングをすることになった日本の助産師です。私たちスパイカーは日本の助産師技術と妊産婦さんがまた会いたいと思ってもらえるような心温かい助産師の育成を目指します。一緒に頑張りましょう。 Agar texnologiya sog'lom tug'ilishni ta'minlasa, bunga qanday qaraysiz? Biz sizga homiladorlik paytida homilani tekshiruvchi alert monitorni tanishtirishdan mamnunmiz. Spiker kompaniyasida biz sun'iy intellektdan foydalangan holda dunyoga sog'lom tug'ilishlarni ta'minlovchi injenerlar va sog'liqni saqlash xodimlarimiz. Tug'ish paytida har bir soniya muhim ahamiyatga ega. Hatto sog'lom yangi tug'ilgan chaqaloqlar ham xavf-xatarlarga duch kelishadi. Ammo alert monitor o'yinni o'zgartiradi. Biz Spiker kompaniyasi Mashhuramed servis klinikasida zamonaviy sun'iy intellektdan foydalangan holda ularning shifokorlari bilan birgalikda sizlarga chin dildan xizmat qilamiz. Biz bilan Mashhura shifoxonasida uchrashing.